Lamchi emiladi ya shu Nexia. Yo'l bersa bo'lmaydi. Nexia ekan bo'lmasa men. Toshayotganda bu ham shunaqa jonga tegdi, shunaqa shofirlar ham bordi. Tezroq haydasa bo'lmasmikin? O'zi bu mahallada nima qilyapting? Umuman notanish mashina. Hozir yetib olsam keyin yomon so'kaman-da, hozir qaynab turibman hozir. Qo'yib tashlayman hozir lekin chiqsam. Ay. Qaqqa yursam shu oldimda ketyapti. Bu ataylabdan qilgandek, ataylabdan burilgandek bo'ladi. Nima qilsa bo'lar ekan buni? Yo'q, haydashni bilmasang, haydama qilsan, nima prava berar ekan shunaqa odamlarga? Hozir kuningni ko'rsataman, yetib oling. Buni. Ha, tinchlikmi? Hey! Salom gapimiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bu xudo urasadi ya.